Ассаламу алейкум. Узрепортовый телеканал да ет Игорь Мотор. Яңгелекләр дастуры студияда башлаучы Азиза Розмурадова. Ma'lum ki, taraqqiyotimizning zamonaviy bosqichida islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish va harakatlar strategiyasining maqsadlariga erishishda zamonaviy talablarga javob bermaydigan ayrim ijro etuvchi hokimiyat organlari va xo'jalik boshqaruv organlari to'sqinlik qilmoqda. Shu munosabat bilan va tizimli muammolarni bartaraf etish maqsadida prezidentimiz joriy yilning 8-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlar konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoniga imzo chekdi. Mazkur hujjat bilan O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlar konsepsiyasi hamda konsepsiyani amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Qayd etish joizki, farmon doirasida 100 dan ortiq davlat va xo'jalik boshqaruv organlari faoliyatini qayta ko'rib chiqish rejalashtirilgan. Hujjatda yana qanday chora-tadbirlar belgilangani haqida navbatdagi lavhamizda hikoya qilamiz. O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlar konsepsiyasida davlat boshqaruv tizimini tubdan isloh qilishning 6 ta asosiy yo'nalishi belgilab berildi. Birinchi yo'nalish ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatining institutsional va tashkiliy huquqiy asoslarini takomillashtirishga bag'ishlangan. Ikkinchi, ijro etuvchi hokimiyat organlarining vazifalarini, ularni amalga oshirish mexanizmlari va javobgarlik sohalarini aniqlashtirishni nazarda tutadi. Uchinchi, iqtisodiyot tarmoqlariga ma'muriy ta'sirini qisqartirish va boshqaruvning bozor mexanizmlarini kengaytirish hisoblanadi. 4-yo'nalishda vertikal boshqaruv tizimi va ijro etuvchi hokimiyat organlari hamkorligining mexanizmlarini takomillashtirish nazarda tutilgan. 5-yo'nalish davlat boshqaruv tizimiga strategik rejalashtirishning zamonaviy shakllari, innovatsion g'oyalar, ishlanma va texnologiyalarni joriy etishdan iborat va nihoyat so'nggi 6-yo'nalishda professional davlat xizmatining samarali tizimini shakllantirish, shuningdek korrupsiyaga qarshi kurashishning ta'sirchan mexanizmlarini o'rnatish belgilangan. Ma'muriy islohotlar konsepsiyasi ijro etuvchi hokimiyat organlari ularning tuzilmalari va bo'linmalarini optimallashtirishni nazarda tutadi. Normativ huquqiy hujjatlarni ularning ta'sirini lozim darajada baholamasdan qabul qilishga yo'l qo'yilmaydi. Ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish va nazorat qilishning O'zbekiston Respublikasi Prezidenti devoni, Vazirlar Mahkamasi, Respublika davlat boshqaruvi organlari, tarkibiy va hududiy bo'linmalar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari ta'sirchan tizimi joriy etiladi. Sog'lom raqobat muhitining rivojlanishini cheklayotgan alohida xo'jalik yurituvchi subyektlarga eksklyuziv huquqlar, individual imtiyozlar hamda preferensiyalar berish amaliyotidan voz kechiladi. Konsepsiyaga muvofiq prezident huzurida yagona davlat kadrlar siyosatini amalga oshirish mas'ul bo'lgan ixtisoslashtirilgan organ tashkil etiladi. Bundan tashqari farmon bilan O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlar konsepsiyasi normalarini amaliy ro'yobga chiqarish bo'yicha 40 dan ortiq aniq tadbirlarni nazarda tutuvchi yo'l xaritasi tasdiqlandi. Umuman olganda O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlarning amalga oshirilishi xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan ulug'vor g'oyani hayotga to'liq tatbiq etishga xizmat qiladi. Oliy Majlis Senatining Agrar suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasi tomonidan navbatdagi yig'ilish o'tkazildi. Unda meva-sabzavot, uzum va poliz mahsulotlarini eksport qilishni rag'batlantirishga oid davlat va hududiy dasturlarning Namangan viloyatida ijro etilishini o'rganish natijalari muhokama etildi. Yig'ilishda senatorlar, Vazirlar Mahkamasi, Namangan viloyati hokimligi, qishloq va suv xo'jaligi, adliya, tashqi savdo, tashqi ishlar vazirliklari, O'z standart agentligi, O'zagro eksport aksiyadorlik jamiyati va boshqa bir qator mutasaddi tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Yig'ilishda qayd etilganidek, o'rganishlar shuni ko'rsatdiki, Namangan viloyatida 2016 yil va 2017 yilning o'tgan davri mobaynida past rentabelli 4.7 ming gektar paxta va g'alla maydonlari o'rniga 2000 gektardan ortiq sabzavot, 900 gektardan ortiq kartoshka, 650 gektardan ortiq ozuqa va 250 gektarga yaqin moyli ekinlar ekilgan. 500 gektarga yaqin intensiv bog' hamda 250 gektarga yaqin tokzorlar barpo etilgan. Shu bilan birga o'tgan davrda viloyatda faoliyat yuritayotgan eksportchi korxonalar tomonidan 100 ming tonnadan ortiq umumiy hisobda 74 million dollarlik meva-sabzavot mahsulotlari eksport qilingan. Bundan tashqari senatorlar bir qator kamchilik va xatolarni qayd etib, ularni bartaraf etish bo'yicha ayrim taklif va tavsiyalarni bildirdilar. Prezidentimiz bizni oldimizga qo'ygan, ayniqsa oziq-ovqat xavfsizligi, aholini oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojlarini ta'minlash borasidagi qo'ygan talablarini hisobga olib, mana shu viloyatdagi amalga oshirilgan ishlarni tahlil qiladigan bo'lsak, bir qadar talabga javob bermaydi degan fikrga keldik. Chunki mana oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni meva, sabzavot, uzum, poliz mahsulotlarini ishlab chiqarish ishlangan mahsulotlarini qariyb 25% qayta ishlash imkoniyatiga ega bo'lyapti bu viloyat. Qotishuningdek, mana eksport salohiyati
Biz o'tgan mana shu 7-8 oy davomida hisoblaganda talab etilgan darajani 50% eksport qilingan. Shuningdek, senatorlar viloyatda eksportga chiqarilayotgan meva-sabzavot mahsulotlarini fitosanitariya tekshiruvidan o'tkazish uchun xalqaro talablarga javob beruvchi maxsus laboratoriyalar mavjud emasligini qayd etishdi. Bundan tashqari, eksportga yo'naltirilayotgan mahsulotni transport vositalarida yetkazib berish masalalari oxirigacha hal qilinmagan. Senatorlar Namangan viloyatida yuqorida qayd etilgan kamchiliklarni bartaraf etish, meva-sabzavot mahsulotlari, uzum va poliz mahsulotlari eksportini rag'batlantirish borasidagi davlat va hududiy dasturlarni so'zsiz ijro etishga qaratilgan qo'shimcha choralar ko'rilishi lozimligini ta'kidlab o'tdilar. Muhokamalar yakunlariga ko'ra tegishli qaror qabul qilinib, uning ijrosi parlament va jamoatchilik nazoratiga olindi. Xalqning dardu tashvishi bilan yashash, mamlakatimiz fuqarolarining munosib hayot kechirishini ta'minlash bugungi islohot va yangilanishlarni amalga oshirishdan ko'zlangan asosiy maqsaddir. Mazkur chora-tadbirlar ijrosi yo'lida tijorat banklari, xususan Turon bank aksiyadorlik tijorat banki jamoasi ham faol ishtirok etib kelmoqda. E'tiborlisi, mazkur bank iqtisodiyotning muhim tarmoqlari hamda kichik biznes rivoji yo'lidagi yirik loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha yetakchi moliya muassasalaridan biriga aylanmoqda. Mamlakatimiz mustaqilligi bilan tengdosh bo'lgan Turon bank aksiyadorlik tijorat banki bugungi kunda 18 filiali va 28 ta mini banki orqali 25 ming nafardan ziyod mijozlarga keng ko'lamli xizmat ko'rsatmoqda. Keyingi yillarda bank zamonaviy menejment uslubida va aniq belgilangan strategiya asosida ish yuritish masalasiga alohida e'tibor qaratayotgani bois salmoqli natijalarga erishmoqda. Agarda bank ijobiy natijalarni tahlil qiladigan bo'lsak, joriy yilning 1-sentyabr holatiga ko'ra bankning sof aktivlari 1 trillion 176 milliard so'mga yetib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 383 milliard so'mga yoki 48% ga o'sganini ham tasdiqlab turibdi. Uning jami kapitali o'tgan yilning mos davriga nisbatan 63.7 milliard so'm yoki 53.5% ga o'sdi va 182 milliard so'mni tashkil etdi. O'z navbatida bank kredit qo'yilmalari hajmida ham o'sish kuzatilmoqda. Ushbu raqam o'tgan yilning mos davriga nisbatan 200 milliard so'm yoki 49.2% ga o'sib, hozirgi paytda 636 milliard so'mga yetdi. Xususan kichik biznes subyektlarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun joriy yilning o'tgan davrida bank mablag'lari hisobidan ajratilgan sarmoyalar miqdori 239 milliard 200 million so'mga yetgani bu boradagi ishlarning amaliy samarasidir. Bank ishlab chiqarishni modernizatsiyalash, texnik va texnologik jihatdan yangilash bilan bog'liq loyihalarni moliyalashtirish, qishloq joylarda tadbirkorlikni taraqqiy ettirish maqsadida 168 milliard 700 million so'mdan ortiq investitsiyalarni yo'naltirdi. Bundan tashqari Turon bank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan ayni paytda naqd pulsiz hisob-kitoblarni kengaytirish va plastik kartochkalar emissiyasini ko'paytirish borasida qator amaliy choralar ko'rilmoqda. Buning samarasi o'laroq 2017 yil 1-iyul holatiga ko'ra bank tomonidan muomalaga chiqarilgan plastik kartochkalar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 67.5 ming donaga oshib, 376.5 ming donani tashkil etdi. Shundan 369 ming donasi jismoniy shaxslarga, 6.9 ming donasi yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarga berilgan korporativ plastik kartochkalardir. Bugungi kunda bankimiz tomonidan aholiga pullik xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarga jami 5600 tadan ortiq terminallar o'rnatilgan. Shundan 2.5 mingtasi yuridik shaxslarga va 3 mingdan ortig'i yakka tartibdagi tadbirkorlarga taqdim qilingan. Bu ko'rsatkich o'tgan yilda shu mos davriga nisbatan 1600 donaga yoki 47% ga ortiq bilan o'sishga erishilgan. Shuningdek, aholiga qulaylik yaratish maqsadida bankimiz tomonidan jami 232 ta infokioskalar o'rnatilgan. Qolaversa Turon bank aksiyadorlik tijorat bankining joylardagi filiallarida kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash yuzasidan ham qator ko'rsatkichlarga erishildi. 2017 yilning 1-sentabr holatiga ko'ra, bank tomonidan yosh oilalarga 4.7 milliard so'mlik ipoteka kreditlari, oilaviy tadbirkorlik va hunarmandliklarni rivojlantirish uchun 9.7 milliard so'm, servis sohasiga 100.3 milliard so'm, kasb-hunar kollej bitiruvchilarini tadbirkorlik faoliyatiga jalb etishga 6.6 milliard so'm kredit mablag'lari ajratildi. Shuningdek, ishbilarmon ayollarni rahbarlik qilayotgan korxonalarga ayollar tadbirkorligini rivojlantirish maqsadida 3.1 milliard so'm miqdorida kredit mablag'lari ajratildi. Mazkur sarmoyalar kredit mablag'lari evaziga ko'plab ish o'rinlari yaratilib, yoshlar, ayniqsa kasb-hunar kollej bitiruvchilarini ish bilan ta'minlashga erishildi.
Yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, Turon bank aksiyadorlik tijorat banki innovatsion g'oya va loyihalar uchun hamisha ochiq moliya muassasasidir. Shu bois ham mijozlar biznesini rivojlantirishga ko'maklashish maqsadida yangi bank texnologiyalari asosidagi masofadan boshqarish tizimlari joriy qilindi. Bugungi kun holatga Turon bank tomonidan mijozlarga masofadan xizmat ko'rsatish tizimlarini yaratganmiz. Bular misol keltirishimiz mumkin. Internet banking, Turon mobile banking, SMS bankingdir. Agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, SMS banking bo'yicha 5000 dan ortiq mijozlar, internet banking bo'yicha 3000 dan ortiq mijozlar, Turon mobile banking bo'yicha 1082 dan ortiq mijozlar xizmat ko'rsatib kelmoqda. So'zimiz so'ngida shuni qo'shimcha qilish kerakki, Turon bank aksiyadorlik tijorat banki faoliyatidagi yana bir e'tiborli jihat shuki, joriy yil iyul oyida S&P Global Ratings xalqaro reyting agentligi Turon bankining reyting bahosini barqaror istiqbolli deb baholadi va tasdiqladi. Alisher Navoiy nomidagi Milliy kutubxonada kafolat sug'urta kompaniyasi tashabbusi bilan Konstitutsiya, huquq va erkinliklarimiz kafolati mavzuida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Unda kafolat sug'urta kompaniyasi aksiyadorlik jamiyati boshqaruvi mas'ul xodimlari, mutaxassislar, kompaniyaning underwriter markazida faoliyat yurituvchi yosh ekspertlar ishtirok etishdi. Ma'naviy ma'rifiy tadbir mustaqilligimizning 26 yilligi hamda Konstitutsiyamiz qabul qilinganining 25 yilligi munosabati bilan o'tkazilmoqda. Unda so'zga qanlar bosh qomusimiz yozilishi tarixi haqida so'z yuritib, O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning ko'rsatgan tashabbuslari to'g'risida fikr bildirishdi. Xususan Konstitutsiyaning 46 moddasiga shaxsan Islom Karimov tomonidan kiritilgan xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlidirlar so'zlari ham yodga olindi. Uchrashuvga yuridik fanlari doktorlari, siyosatshunos olimlar, ilmiy amaliy markazi tomonidan psixologlarni chaqirdik. Yoshlarimiz bilan muloqot o'tkazmoqdalar. Konstitutsiyaning boblari yanada mukammal tushuntirib berildi yoshlarimizga. Konstitutsiyada oila bobida nimalar gapirib o'tilgan, yoshlarga oid konstitutsiyamizda qanday imkoniyatlar, qanday imtiyozlar, huquqlar va yoshlarning manfaatlari ko'zda tutilgani haqida gapirib o'tildi. Bundan tashqari tadbir davomida so'zga chiqqanlar, konstitutsiyada inson huquqlari himoyalangani va har bir fuqaro o'z haq-huquqlarini bilishi lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, hozirda tadbirkorlik yo'nalishida yaratilayotgan imkoniyatlardan yoshlar ham foydalanishlari hamda mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarda o'z pozitsiyalarini namoyon etishlari zarurligi qayd etildi. Tadbirda inson huquqlarini himoya qilishda kafolat sug'urta kompaniyasi olib borayotgan ishlar, xususan fuqarolarni sug'urtalashda ko'rsatayotgan samarali jonbozligi evaziga sug'urta kompaniyalari o'rtasida ikkinchi o'rinda ekanligi aytib o'tildi. Istiqlolimizning 26 yilligiga bag'ishlab jonajon vatanimiz tinch va osoyishta kunlarimiz qadr-qimmatini ifoda etuvchi musiqiy kechalar, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar hali ham butun respublikamiz miqyosida ko'tarinkilikda o'tkazilmoqda. Kuni kecha poytaxtimizdagi Istiqlol san'at saroyi sahnasini band etgan navbatdagi shunday musiqa kechasi Farovon yurt xayriya jamoat birlashmasi hamda O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi hamkorligida tashkil etildi. O'zbek estradasining yorqin yulduzlari jamlangan xayriya konsert dasturi Fidomiz senga O'zbekiston shiori ostida o'tkazildi. Vatan aziz, bizning o'zligimiz, bugunimiz va kelajagimiz vatan bilan chambarchas bog'liq. Ota-bobolarimizning xoki, merosi shu zaminda. Shu muqaddas diyorda oilamiz, do'stlarimiz, kasb-ukorimiz bilan baxtlimiz. Kelgusi rejalarimiz, orzu-umidlarimiz yaxshilikka yo'g'irilgan. Bularning barchasi istiqlol sharofatidandir. Darhaqiqat, bugun tinch yurtimizda har bir fuqaroning orzu-intilishlari ro'yobga chiqmoqda. Odamlarning dunyo qarashi yuksalib, hayotga, mehnatga munosabati tubdan o'zgaryapti. Fidomiz senga O'zbekiston shiori ostida o'tkazilgan xayriya konsert dasturi ham aynan mustaqillik atalmish xur davr evaziga shunday dorlamon kunlarga yetib kelganimizni, buning qadriga yetish kerakligini tashrif buyurgan mehmonlarga o'z kuy qo'shiqlari bilan yetkazishga harakat qildim. Ushbu konsert dasturi kam ta'minlangan aholini muhtoj qatlamlarini hamda keksalarni, yoshlarni, imkoniyati cheklangan fuqarolarimizni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Unda kam ta'minlangan oilalar, aholining alohida ehtiyojmand qatlami vakillari, saxovat va muruvvat uylarida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz ishtirok etishdi.
Mustaqilligimizni 26 yilligini nishonladik. Mana shunday chiroyli, go'zal vatanda yashayotganimizdan faxrlanamiz. Mana shu vatanimizga ko'z tegmasin. Konsert juda ham zo'r bo'ldi. Juda yaxshi dam oldik. Tinch yurtimizga bayramlar yarashadi. Yurtimiz tinch, Xudoga shukr. O'sha sababli mana konsertlarga bolalarimiz bilan dam olishga keldik. Mustaqillik bayramimiz hali nishonlamoqdamiz. Konsertimiz juda yaxshi bo'ldi. Maza qilib dam oldik. Bunaqa bayramlar ko'p bo'lsin. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin. Ta'kidlash kerakki, bunday tadbirlar kishilar ongi va dunyoqarashini yuksaltirishga, ma'naviyatini boyitishga, faol fuqarolik pozitsiyasini, jamiyatda ro'y berayotgan ijtimoiy-siyosiy voqelikka nisbatan oqilona va to'g'ri munosabatini shakllantirishga xizmat qilmoqda. Afina yaqinida joylashgan Salamin oroli plyajlari va Ko'rfazi ekologik falokat hududiga aylandi. Yakshanba kuni sohil yaqinida neft mahsulotlari ortilgan tanker cho'kib ketdi. Kema rezervuarlarida 220 metrik tonna mazut va 370 tonna motor yoqilg'isi bo'lgan. Mahsulotning oqib ketayotgani aniqlangach, kema Salamin oroli yaqinida langa tashlab to'xtagandi. Tez orada tanker cho'kib ketdi. 2 kishidan iborat ekipajni sohilni qo'riqlash xizmati evakuatsiya qildi. Qorabalchiq Ko'rfazning toza suvi hamda qumli plyajlarini qopladi. Mahalla aholi vakili Panayotis Zorbasning aytishicha, bundan bir necha kun avval bu yerda baliq juda ko'p bo'lgan. Endi nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Nikos Tsakalidisning fikricha esa bu yerda jinoyat haqida gap ketmoqda. Agar avariya hududi zudlik bilan to'silganda, mazut qirg'oqqa tushmasdi. Ko'ngillilar va ekologlar imkon boricha ofat bilan kurashishga harakat qilmoqda. Salamin mara Isidora Papatanais ro'y bergan voqeani orol uchun ekologik va moliyaviy fojia deb atadi. Germaniyaning bankrotga uchragan Air Berlin aviakompaniyasi seshanba kuni 100 ortiq aviareyslar bekor qilinganini e'lon qildi. Gap shundaki, uchuvchilar asosan havo kemalarining kapitanlarining barchasi kasallik varaqasi olishni boshlagan. Aviakompaniya vakillari ma'lum qilganidek, 200 dan ziyod odam ishga chiqmagan. Hozirda yangi investorlar izlash bilan band bo'lgan Air Berlin bu kechda butkul yopilib ketishi mumkin. Germaniyaning ko'pgina shaharlarida seshanba kuni uchuvchilar aksiyasi tufayli manziliga jo'nab keta olmagan yo'lovchilardan iborat uzun navbatlar paydo bo'ldi. Uchuvchilar kasaba uyushmasi rahbarlari Air Berlin xodimlarining o'z ish joyida emasligidan hayronligini bildirishdi. Ularning aytishicha, tashkilot a'zolarini hech kim kasallik varaqasi olishga chaqirmagan. Frankfurt avtosaloni doirasida o'tkazilgan matbuot anjumanida so'zga chiqqan Opel avto ishlab chiqaruvchisining ijrochi direktori kompaniya Fransiyaning PSA Group tarkibiga kirgandan keyin Opel pozitsiyasi qanday bo'lishini ma'lum qildi. Kompaniya rahbari Michael Lochscheller ta'kidladiki, endilikda kompaniya fransuzlarga tegishli bo'lsa-da, uning savdo belgisi abadiy nemislarniki bo'lib qoladi. PSA Group 1-avgust kuni General Motors'dan brendni 2.2 milliard yevroga sotib olish to'g'risidagi bitim imzolagach, Opel ustidan nazoratni qo'lga kiritdi. Aytish kerakki, 67-chi avtosalon davomida Opel Grandland X krossoverining ommaviy namoyishini ham o'tkazdi. Bu mashina mazkur rusum tarixida birinchi quvvatlanuvchi gibrid bo'ladi. Krossover yukxonasining hajmi 514 litrga teng. Orqa o'rindiqlar tushirib qo'yilganida u 1652 litrgacha ko'payadi. Grandland X qachon ommaviy ravishda ishlab chiqarilishi hozircha ma'lum qilinmadi. Daimler kompaniyasi rahbari Dieter Zetsche hamda Formula 1ning 3 karra chempioni Lewis Hamilton yangi Project One giperkarini jamoatchilikka namoyish etdi. Modelni yaratuvchilar uni Formula 1ning jamoatchilik ko'chalari uchun yaratilgan namunasi deb tanishtirdi. Uning namoyishi 12 sentyabrda ochilgan Frankfurt avtosaloni doirasida bo'lib o'tdi. Chempionning so'zlariga ko'ra, u Mercedes bilan 19 yildan beri hamkorlik qilib kelar ekan. Men uzoq yillardan beri Mercedes-ga Formula 1 texnologiyalari qo'llaniladigan giperkarni yaratishni taklif qilib kelardim va nihoyat Mercedes buni amalga oshirdi. Men esa uni olqishlayman. Mashinada o'rnatilgan motor bilan men 2015-yilda unvonni yutib olgandim. Shu bois bu loyihani qisman o'zimning farzandimdek ko'raman. Mashinaning harakatlanish mexanizmi 1000 ot kuchidan yuqori. 0 dan soatiga 200 km/gacha tezlanish uchun 6 soniyadan kam vaqt ketadi. Maksimal tezligi esa soatiga 350 km/dan oshadi. Yangi model bozorda 2019-yilda paydo bo'ladi. Narxi esa 2.4 million funt sterlingni tashkil etadi. Project One'dan jami 275 nusxa chiqarilishi rejalashtirilgan. Kuni kecha Minsk shahri osmoniga o'nlab aerostatlar ko'tarildi. Bu Belarus poytaxtining 950 yilligiga bag'ishlangan havoda uchish sporti bo'yicha xalqaro kubok musobaqalari doirasida amalga oshirildi. 3 kunlik musobaqalarda 7 davlatdan kelgan 34 nafar uchuvchi qatnashdi. Tadbir tashkilotchilari ko'pgina chiroyli parvozlarni rejalashtirishgan edi, lekin kuchli shamol esayotgani sababli dasturning bir qismini bekor qilishga to'g'ri keldi. Rossiyalik uchuvchi Ivan Menyaylo kubok g'olibi bo'ldi. 2-va 3-o'rinlarni litvalik Adamas Mikelov
Савучис ва Витас Кердокаслар эгаллашди. Бу шубхасиз спорт, лекин шу жараёнда бир парвоздан табиатни, ён атрофни ва одамларни томоша қилаётганимиздан туганмас завқ оламиз. Шунинг учун бизнинг романтик эканимиз ҳам шубхасиздир. Минскдаги мусобақа Халқаро авиация федератсиясы кўмагида биринчи марта ўтказилди. Egizaklar Steve va Nick Tidball sportni sevishadi. Ular tunda nur sochadigan va istalgan manbadan quvvat oladigan kurtka yaratishdi. Aka-ukalarning ishonchi komilki, bu kabi texnologiya kechqurun yugurishni yoqtiruvchilar va velosipedchilarga mashqlarni ancha xavfsiz bajarishga yordam beradi. Tidballarning yangi kurtkasi o'ta yupqa fosfor qatlami bilan qoplangan. Modda gazlama to'qimalari orasida joylashgani sababli, yuvilganda ham yoki uzoq vaqt kiyilganda ham hech narsa qilmaydi. Qosh qorayishi bilan ushbu kurtka yashil rangda yorita boshlaydi. Siz uni istalgan manbadan quvvatlantirishingiz mumkin. U qanchalik kuchli bo'lsa, samarasi shuncha ko'p saqlanib turadi. Agar uni quyosh ostida bir necha soatga qoldirilsa, 12 soatgacha ishlashi mumkin. Unga hatto iPhone fonarchasi bilan quvvat bersa ham bo'ladi. 2 soniya yoritib turilsa, kurtka bu energiyani 2 daqiqagacha saqlab qoladi. Agar bu kiyimni fotostudiyalarda foydalaniladigan 12 ming vattli chiroq ostiga olib qo'ysangiz, o'zingizni Superman haqidagi filmdagi qahramondek his qilasiz. Bundan tashqari kurtka suv o'tkazmaydigan bo'lgani uchun ham uni kiyib olib har qanday ob-havoda mashq qilsa bo'ladi. Bu kiyim atigi 230 gram og'irlikda bo'lib, kunduzi xuddi oddiy yengil kiyimga o'xshaydi. Bu yangilikni faqatgina Volleyback rasmiy saytidan 350 dollarga sotib olish mumkin. Barcelona Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 1-turida Juventusni yirik hisobda mag'lub etdi. Katalon jamoasi o'yinda katta ustunlikka erishdi. 40-daqiqada Juventus jamoasi himoyachisi De Shilio jarohat olib maydonni tark etdi. 1-bo'limning so'nggi daqiqasida esa Lionel Messi gol urib o'yinda hisobni ochdi. 52-daqiqaga kelib Ivan Rakitich raqib futbolchisining xatosidan unumli foydalandi va oradagi farqni oshirdi. O'yindagi so'nggi gol Messi hisobiga yozildi. Uchrashuvdan so'ng Barcelona bosh murabbiyi Ernesto Valverde ushbu g'alabaning qiymati juda yuqori ekanini ta'kidlab o'tdi. Bu g'alaba biz uchun katta ahamiyatga ega. Raqibimiz o'tgan mavsum Chempionlar Ligasi finalida o'ynagan jamoa edi. Biz ajoyib o'yin ko'rsatdik. Juventusga imkon qoldirmadik. O'zimiz esa imkoniyatlardan unumli foydalandik. To'p Messiga kelib tushishi bilan albatta nimadir ro'y beradi. Uning tanaffus oldidan urgan goli juda muhim edi. Dembele ham yaxshi o'yin ko'rsatdi. U asta-sekin jamoaga moslashib bormoqda. Рой Ходжсон Кристал Пэлас клубы билан келишувга эришди. Британиялик мураббий жамоа билан 2 йиллик шартномага имзо чекди. Мутахассис бу лавозимда истифога чиқарилган Франк Дебур орнини эгалади. Голландиялик мураббий Кристал Пэласда 77 кун фаолият олиб борган эди. Маълумот учун Рой Ходжсоннинг сонги иш жойи Англия терма жамоаси бўлганди. 70 ёшли мураббий бунгача Блэкберн ва Фулхэм жамоаларида иш олиб борган. Hozircha sizlar uchun tayyorlagan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturimizga kelgusi sonlarda ko'rishguncha, xayr.